Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, do'stlar, hormaylar, charchamaysiz, yirik buyurib sizlarni ishlar bilan. Mana biz ham xudo xolasa shu taksi xizmatlarini davom ettiryapmiz. Ishonchli taksi deganlaridek, migrant taksi deganlaridek. Xudo xolasa mana hozir o'tib ketyapmiz. Astrafan Volgograddan yo'lga chiqqandik. Hozir mana boshqa shaharlardan kelishga qo'rqadiganlar bo'lib qolsa, qo'rqmasdan bemalol kelaverasizlar. Mana orqamizdagi bratlar keldilar, mana ochkilarni bostirib olibdilar. Assalomu alaykum, mana Qrimdan keldilar, xudo xolasa Tataristondan keldilar. Qanday, yo'lda qiynalmadingizlarmi? Normaldimi? Kutib oldik, Allah zo'r. Yaxshi ketyapmiz. Aytilgandek kutib olindi, to'g'rimi? 1500 km ham Qrim. 1500 km'dan keldilar misol uchun Qrimdan. Mo'ynoqdi bolalar ham. Hammasiga salom. Kim degan bolalar kutib oldi? Kimlarga salom, tanishlaringiz bo'lsa aytib qo'ying. Hammasi taniydi. Hamma, bo'ldi. O'zi mandan ham nima znamenitlik o'xshaysizlar. Bu migrant kanaliga hamma vaqt zo'r kutib oldi, rahmat. Ishonimlar. Shansa bo'ladi. Rahmat sizlarga. Yana bilet arzon. Yo'lda abet beradi. Hadi, sharmandi. Zakonni. Shu samo g'alabani mana ishonib keldingizlar shuncha joydan. Sizlarga javob beradi. Ha. To'g'ri, pasportim bo'lsa bo'ldi. Pasport migratsionni bo'lsa bo'ldi aytganimdek, to'g'rimi? Bo'ldi mana. Shuncha joydan ishonib keldingizlar, kutib olib, xudo xolasa bu yog'i shu davom etamiz. Ekranda ko'rib turgan telefon raqamlaringiz mana bemalol. Agar svyaz bo'lmay qolsa, yo'lda endi svyaz bo'lmay qolishi mumkin. Chunki trassada bilasizlar, uzoq shaharlar aro yurganda aloqa bo'lmaydi. WhatsAppdan, Telegramdan yozaverasiz agar prямой tushmay qolsalaringiz. Mana shu ekrandagi raqamlarga WhatsAppdan, Telegramdan ochilgan. Xuddi shunaqa do'stlar, hech qanaqa qo'rqmasdan bemalol murojaat qilib kelaverasiz. Xudo xolasa keyingi reysimiz mana 29-da ertaga va 31-da va 1-da bo'lib qoladi, xudo xolasa do'stlar. Kimdir ketmoqchi bo'lsa 31-da yoki 1-iyul kunlarida aytib qo'yaverasizlar. Kimdaki mana bu dokument, doverenность degan narsalarni berib yubormoqchi bo'lsa ham, pochtada faqat qog'oz olamiz, sumka yutolmaymiz. Faqat qog'oz bo'lsa, mayli tezroq olib boramiz. Arqonda pochta xizmatidan arzonroq. Pochtadan jo'natsangiz 23 kun, 25 kunda boradi, 1900 rubl shuna qoladi. Mashinada yuborsangiz 4 kunda boradi, xudo xolasa. Hammalaringizga omad, ishlaringizga rivoj. Ketmoqchi bo'lsalaringiz murojaat qiling.